ışkım sebep. Kamçı ursam tülparım ge. Xumar yaman didar istep. Yetsem diye dildarım ge. Yet almaymen yol yok kaldı. Manası yok her işin. Takdir menden yülüp al diye. Kumuşumlu, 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 kumuşumlu. Yülüp al diye kumuşumlu. Kanda kılıp rad etemen. Kumuşumlu, sevişimlu. Kumuşumlu ye, kumuşumlu. Yülüp al diye kumuşumlu. Kanda kılıp rad etemen. Kumuşumlu, sevişimlu. Ahvolingiz yaxshimi? O'zingizga kelib qoldingmi? Ha, yomon emas. Juda ham qo'rqitib yubording. Nega qo'rqasiz? Bilmadim. Seni o'ylab qo'rqib ketdim. Nima bo'ldi o'zi? Ayta olasanmi? Men haliga hech narsaga tushunmay qoldim. O'zidan o'zi kelib menga tashlanib ketdi. Men so'rab surishtirdim. Ruqiya senga yordam beribdi, shu rostmi? Ha. U meni qutqarib qoldi. Agar u bo'lmaganida o'lib ketgan bo'lardim. Tushunarli. Nafosat senga hech narsa demadim. O'zidan o'zi yo'q bu yo'q tashlanib ketdimi? Hada, men uni hatto ko'rmay qoldim. Juda ham qo'rqib ketdim. Bo'ldi, hammasi ortda qoldi. Ahror aka, o'zi nimaga unaqa bo'ldi? Nimaga u meni jonimga qasd qilmoqchi bo'ldi? Mendan nima xohlaydi? Menimcha bu ishning orqasida Davron aka turibdi. Davron aka? Ha. U mendan seni qamoqxonadan chiqarmasligimni so'ragandi. Endi bunaqa yo'llarga o'tganga o'xshaydi. Ha. Nima? U meni o'ldirmoqchimi? Bilmadim. Har narsa bo'lishi mumkin. Oyi. Uyda odam bormikan o'zi? Bilmadim. Uyda bo'lishlari kerak. Oyjon. Oyi. Assalomu alaykum. Qizim. Oyi. Bolajonim. Assalomu alaykum. Assalom. Keldingmi? Sog'lik. Onaginang aylansin qizalog'im. Yaxshimisiz oyjon? Yaxshiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Uyga kiraylik, mehmonxonaga o'tinglar. Oyjon, dadam bilan akamlar qayerdalar? Ular qo'shninikiga o'tishganda hozir kelishadi. Sizlar kiraveringlar, kela qolinglar, yuringlar. Kel qizim. Kira qolinglar. Kela qo qizim, tortinma. Laboy oyi. O'g'lim nima bo'ldi? Kelinga nima qildi? Hech narsa, oyi, ozgina hushini yo'qotdi. Hozir yaxshi. Ahvoli yaxshimikan? Yaxshi, yaxshi. Doktor nima deyapti? Doktor bilan endi gaplashaman, oyi. Kelinim o'ziga keldimi? Aniq yaxshimi? Homilasi omonmi ishqilib? Ha, oyijon, aytyapman-ku. Yaxshi. Shoshmay turing, men doktor bilan gaplashib olay, sizga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, bolam, ehtiyot bo'lgin. Bo'pti. O'zi nima bo'ldi, siz ko'rdingizmi? Men chiqqanimda kelinni mashinaga o'tqizayotgan ekan. Keyin?
Keyin nima bo'ldi desam, eshitmasdan shoshganicha mashinani haydab ketib qoldi. Hay olmasam, ish qilib bola tinch bo'lsin-da. As so'rading-ku, nima dedi? Yaxshi deyapti. Lekin juda ham xavotirdaman. Bu birinchi marta emas-da. Bir necha marta shunaqa ahvoli og'irlashyapti-da. Bunaqa vaziyatda homila bilan hazillashib bo'lmaydi. Kelining ham rossa qaysarlik qilyapti-da. Yotmaydimi shifoxonada yot degandan keyin. Xo'sh. Nima bo'ldi, doktor? Bo'ya bir chiqib yana kirib ketdingiz, ahvol yaxshimi? Ukajon, sizni xavotirga qo'ymoqchi emasman, lekin bunisi oshib tushdi. Kelin yotib davolanmasa bo'lmaydi. Mayli, davolanadi, lekin siz bo'ya yaxshi dedingiz-ku. Homilasi ham yomon demadingiz. Yomon demadim, to'g'ri. Xo'sh. Chunki vahima qilib sizni qo'rqitmoqchi emasman. Lekin allaqachon xavfli holatga kelib qolgan. Bundan buyog'iga e'tiborsizlik ketmaydi. Endi kelinni ham, sizni ham eshitmayman. Shu yerda yotib davolanadi. Xo'p, xo'p. Doktor, xo'p. Siz nima desangiz shu. Faqat bolam bilan xotinim asrab qolinglar, xo'p? Iltimos qiladi. Xudo xolasa asrab qolamiz. Rahmat sizga. Biz qo'limizdan kelganini qilamiz. Xo'p. Men nima qilay, mendan nima xizmat, doktor? Xotiningiz allaqachon o'zlariga keldilar. Biz yana bir tekshiruvdan o'tkazib, sizga muolaja tartibini aytamiz. Xo'p. Keyin dori-darmonlarni olib kelib berasiz. Xo'p, bo'ladi, tushundim. Rahmat. Ye, assalomu alaykum. Fazilatxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Meni tanimadingiz shekilli-ya. Kecha men sizga hujjatlarimni olib kelib bergandim. Ish masalasi bo'yicha. Zoirman. Ota bejonni yaqin qarindoshi, esladingizmi? Ha, esladim, esladim. Juda o'zgarib ketibsiz. Ha, endi ishga mas'uliyatimiz yaxshida. Shunga chiroyli kiyinib keldim. Mayli qo'ya, lekin hozir shoshmay turing, mana Sunnat aka keldilar. Bir daqiqa, qarab o'ring. Assalomu alaykum. Bular sizga kecha hujjatlarni berib ketgan odam. Ishga kelibdilar, ishlari bilan tanishtirib qo'ying. Shunaqami, aka yaxshimisiz? A, rahmat. Nega bunaqa kiyinib keldingiz? Endi ish bo'lgandan keyin shunaqa kiyinadi. Mayli ku, lekin siz ofisda ishlamaysiz. Pastda ishlaysiz. Binon orqa tomonida. Yuk tushirasiz, shunga o'xshagan ishlar. Nima? Yuk tushiraman? Ha? Nima, men qora ishchi bo'lamanmi? Yo'q aka, qora ishchi bo'lasiz deganimi yo'q. Yuk tushiradigan, shunga o'xshagan ishlarni qilasiz. Ozgina ta'mirdan keyin axlatlar to'planib qolgan. O'shani ham olib tashlash kerak. Men bilan yuring. Kimingiz almashtirasizmi? Yuring aka bo'lmasa. Yuring. Dada, suv qo'yayim. Ya, shart emas. Keldinglarmi? Dadasi tuzumisiz? Rahmat. Tinchlikmi? Ha, nega bunday turibsan? Haligi qizingiz bilan ana u yigit kelgandi. Dada, sizga aytgandim. Gaplashib olaylik. Qani ular? Ichkarida. Chaqirib yoqqa. Marjona. Kelila, chiqinglar, dadan keldilar.
Ha, gapirmaysan mı? Haliga men o'sha yigit. Qaysi, qanaqa yigit? Tushunmadim. Shu siz qizingizni Marjonani sobiq yigiti bo'laman. Oy bola, og'zingga qarab gapir. Ha, men nima dedim? Uzr, noto'g'ri gapirgan bo'lsam. Amakijon, bu yerga haqiqatni aytgani keldim. Marjonada ayb yo'q. Yosh edi, yoshlik qilib qo'ydi. Men nomardlik qilib qo'ydim. Aldab ketdim. Ammo endi afsusdaman. Bugun bu yerga kelishimiz sababi oilangiz buzilib ketmasin dedim. Meni deb ko'ngli qarolik bo'lmasin. Kechira qolinglar uni. Unda ayb yo'q. Senichi? Nima? Seni kechirmaylikmi? O'ktam, boltani olib kel. Oyi. Menga ber. Siz qo'yavering, men o'zim. To'xtanglar. Tushunmadim. Bolta nima keragi bor? Sizlar meni noto'g'ri tushundinglar. Yo'q. Biz seni to'g'ri tushundik. Sen mana bu qizimni kechirdi aytding, to'g'rimi? Demak, seni kechirmas ekanmiz, shundaymi? Aka, amaki, meni ham kechiringlar. Men bunaqa bo'lishini to'g'risi kutmagandim. İltimos, meni ham kechiringlar. Xo'jayin, mumkinmi? Ha, nima gap? Tinchlikmi? Qizingizni shifoxonaga olib borishibdi. Kim olib boradi? Nega olib boradi? Ahvoli yaxshimikan? Kuyovingiz olib boribdi. Otabekka qo'ng'iroq qildingmi? Yo'q, shifoxonadagi bir tanishimga aytib qo'ygandim. O'sha aytdi. Nega qarab turibsan? Ketdik. Men-ku hali qizimni kechirganim yo'q. Kechirmayman ham. Hech qachon mana bu uyiga qaytmaydi. Shuni hammang bilib qo'y. Lekin men bitta narsaga tushunmayapman. Sen unga uylanganmisan? Sendan so'rayapman, to'ylaringiz bo'lganmi? Amaki, qanaqa to'y? Hech qanaqa to'y bo'lmagan. Qachon bo'ladi? Nima bo'lish kerak? Tushunmayapman sizlarga. To'y. To'y qachon bo'ladi deyapman senga. To'y. Aka, qanaqa to'y? Biz to'y haqida kelishmaganmiz. O'xiringlama. Nima, senlar bizni ustimizdan kulgani keldilaringmi? Amaki, sizlar meni ustimdan kulyapsizlar shekilli. Senga o'xshagan lattani chopib tashlash kerak. Dada, ayting, chopib tashlay shuni. Sen to'y qilishga ham, kuyov bo'lishga ham arzimaysan. Aka, amaki, iltimos, meni eshitinglar, menga Otabek aytdi. Men u odam emasman, qizingiz yigit emasman. Bu qizni umuman tanimayman. Otabekdan pul oluvdim. Birgalikda borib kelgin degan aka. Jon aka. Nima? Shunda sen hozir bizni ahmoq qildingmi? Aka, men bunaqa bo'lishini umuman kutmagandim. Menga Otabek pul berib jo'natdi. Bu seni chopishingga ham arzimaydi. Lekin yo'qot ikkalasini ham bu yerdan. Ko'zimga ko'rinmasin. Tezda yo'qot. Marjona, chiq. Anti axlat tumanitga olmuş. A o'sha yerda tursin, nima qiladi shu axlat? Yo, meni ishlamasin. Qochib ketsin deb jo'tiga shu ishlarni qildiryaptimikan? Nimaga ishlamay turibsiz aka? Nafas olsam maylimi? Mayli, agar xolasiz suv olib chiqib beraman. Chanqadingizmi? Rahmat. Juda ham zo'r ekan ishlaringiz.
Tushunmadim aka, nega unday gapiryapsiz? Hey, kim aytdi sizga o'zi menga shunaqa ish bor deb? Kecha hujjatlaringizni ko'rdim. Qurilish sohasida umuman ma'lumotingiz yo'q ekan. Sizga yana qanday ish berish mumkin? Menga qarang, uka. Menchi mana shu kompaniyani direktori Otabejonni qarindoshi bo'laman. Tushundingizmi? Karennoy qarindoshiman. Otabeyni men bunaqa ishlar qilayotgandan xabari bormi o'zi? Aka, men o'sha Otabey ekan, yaqin ukasi bo'laman. Nima? Uni ukasi bormi? Ha, endi bor. Ishlang, ishlang. Yaramaslar, juda haddlardan oshib ketishyapti. Nima bu ahmoqgarchilik? Men ham tushunmay qoldim. Tergov paytida aniq gap aytishdimi? Yo'q. Ahmoqona gaplar. Men nima bo'lganini deyarli bilib bo'ldim. Shunchaki jahlim chiqib ketyapti. Nega, nega degan savol tug'ilyapti. Nafosat Zaynab bilan umuman shu paytgacha urush qilmagandi. Bu bekordan bekorga bo'lmayapti. Menga uni oila a'zolari haqida ma'lumot olib keling. Xo'p bo'ladi. O'zi nimadan shubha qilyapsiz? Tashqaridagi ma'lumotlar nima uchun kerak? Menimcha uni Davron aka yollagan. Aytdim-ku, kecha kelib ketdi deb. Boshqa narsa bo'lishi mumkin emas. Buni isbotlay olamizmi? Ko'ramiz. Isbotlay olgan kunim Davronni o'zini qamoqqa tiqaman. Tuzingmisan qizim? Yaxshimisan? Ha, dada, yaxshiman. Yuzingga nima qildi? Nima qo'l ko'tardim? Yo'q, bilasiz-ku, Otabek akam umuman menga qo'l ko'tarmaydilar. Yolg'on gapirma. Ko'rinib turibdi-ku, qizarib ketgan. Bekordan bekorga tobing qochmagan ekan. Endi senga qo'l ko'tara boshladimi bu yaramas? Yo'q, dada. Jahlis chiqmasin. O'zim noto'g'ri gapirib qo'ydim. Nima gapirgan taqdiringda ham, shu ahvolingda, homilador paytingda qo'l ko'tarishi mumkin emas. Dada. Jahlis chiqmasin. Men o'zim oshirib yubordim. Hamma ayb o'zimda. Juda yomon gapirib yubordim. Xo'p qizim. Xo'p. Xo'sh. Janjal nimadan chiqdi? Nima muammo bor? Mendan yashirma. Hech qanday muammo yo'q dedi. Hammasi joyida. Unday qilma. Men senga ham ota ham onaman. Nima muammo bo'lsa ayt, hal qilaylik. Qo'limizdan kelgancha yordam beraman. Bo'lmasa kiyov to'ra bilan bir yaxshilab gaplashib qo'yaman. Gapir qizim. Dada. Asabiylashishingizga umuman arzimaydi. Er-xotin o'rtasidagi mayda-chuyda gaplar. Hech qanaqa katta muammo yo'q. Men yaxshiman. Hammasi joyida. Mayli. Bu safar ham sen aytgancha bo'la qolsin, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, uka? Rahmat. Bugun erim yangi ish boshlagandilar. Xonalarni ko'rsatib bera olasizmi? Yangi ish boshladilar? Ismlari kim? Zoir aka. Ha, yuk tashuvchimi? Qanaqa yuk tashuvchi? U kishi Otabekani qo'llarida ishlaydilar. Adashdingiz. Yaqinda o'rinbosar darajasiga ko'tarilib ketsa, ajab emas. Ha, men bilmadim opa. Mana shu yerdan chapga o'tsangiz, o'sha yerda ishlayaptilar. To'g'ri o'tibmi? Ha, to'g'riga chapga. Chapga. Rahmat, ukajonim, rahmat. Sog' bo'ling. Voy. Zoir aka? Voy, nima qilyapsiz? Voy. Ko'rmayapsanmi nima qilayotganim? Nima qilyapsiz deb so'raysan? Ish, ish deding. Mana ahvolim. Kelganimdan beri tinmayapman. Voy. Belim og'rib qoldi. Siz nega bu yerda o'z yuribsiz? Ha, kostyumingiz qani? Qayerdan bilaman kostyumni? Voy, tovba. Nima? Meni ustimdan kulgani keldingmi sen?
kulayotganim yo'q-ku. Jahlim chiqyapti. Rostanam, sizni mana shularni tashishga qo'ydimi? Rostana? Ha, shu ishga qo'yib qo'yishdi. Seni sharofating bilan. Rahmat senga xotin. Zo'r ish gaplashib beribsan. Qishlog'imiz sog'im, men mana shularni tashib yurimman. Ey, la'nati. Ey. Voy toba, bu nima qilgani? Ustimizdan kulishyaptimi? Xoli qarab tursin. Zoyraki to'xtang. O'ziga keldimi, ahvoli yaxshimi? Yaxshi. Keling, bir gaplashib olaylik. Men bo'lmasam hozir oldiga kirib chiqaydi. To'xtang, kuyov bola. Gaplashib olaylik deyapman sizga. Nima muammo? Nimani kelish olmayapsizlar? Yo'q. Aytarli unaqa gapiradigan gapning o'zi yo'q. Mayda-chuyda muammolar. Shunaqa deng. Hali mayda-chuyda mojarolar deyapman. Meni qizimga qo'l ko'taradigan bo'ldingizmi? Tushunaman. Xotin sizniki. Haqqim bor deyishingizmi? Nima desangiz ham to'g'ri. Balki sizga gap qaytargandir. Aytganingizni bajarmagandir. Lekin meni bir savolimga javob bering. Meni jigarim, kumush, hozir fikringizcha kaltak yeydigan ahvoldam. O'zi tobi yo'q. Zo'rg'a yurgan bo'lsa. Ikki qat bo'lsa. Nima sizga xotin kerak emasmi? Farzand kerak emasmi? Nega vaziyatni, sharoitni hammasini yaxshi bila turib, tushuna turib qayoqdagi ahmoq erkaklarning ishini qilyapsiz? Gap to'g'ri. Siz haqsiz. Nima desangiz ham to'g'ri. Lekin men bunaqa bo'lishini umuman istamagandim. Tasodifan bo'lib ketdi, men unga qasdan qo'l ko'tarmadim. Aytayapman-ku, shunchalik asablarim buzilgan edi. Buni qanday bo'lganini ham bilmay qoldim, to'g'risi. Endi o'zim ham afsuslanib o'tiribman. Otabek, bilaman. Muammolar ko'p. Hammasini tushunaman. Ikkalalaring ham asabiysizlar. Lekin siz erkak kishisiz. Siz sovuqqonroq bo'lishingiz kerak. O'zingizni qo'lga ola bilishingiz kerak. Har qanday og'ir vaziyatda ham. Xo'p, Davron aka. Kechirasiz. Boshqa bunaqa muammo bo'lmaydi. Shunga ishongim keladi. Boring, kirib chiqing. Siz hammasini rasvosini chiqardingiz, bildingizmi shuni? O'g'il bola ham shunaqa qo'rqoq bo'ladimi? Nima deyapsan? Hayotimda menga pichoq ham ko'tarishmagan. Qo'rqoq. Bu yerda bolta bilan kelishyapti-ku. Nima qilishim kerak edi? Bo'ynimga bolta bilan kelishdi. Sizni ogohlantirgandim. Shunaqa bo'lishini bilardingiz, ogohlantirgandim sizni. Seni ogohlantirgani hech narsa emas. Menga senga uylanasanmi deb savol berishyapti. Biz umuman bunaqa kelishmaganmiz. Otabek aka menga uylanish haqida gapirmagandi. Shunchaki uydagilarni oldiga bor oqlab kelsang bo'ldi degandi. Nima? Sizningcha shu ish qilibsan. Mayli, yaxshi bor uka. Deb sizga javob berib yuborishlar kerakmidi? Rahmat aytib. Men bilmayman. Nima bo'lganda ham, men buni qaraja qilmaganman. Tushunyapsanmi? Men ham odamman, menda ham qo'rquv hissi bor. Uylanaman deyish kerak edi. Sizga hozir birov o'tqizib uylantirib qo'yarmidi? Uylanaman deb ketursiz bo'lardi-ku. Keyin hamma narsani gaplashardik. Yaxshiyam, shu gapni aytmanman. Men juda to'g'ri qildim aslida. To'g'ri qildimmish. Agar hozir uylanaman deb qo'yganimda, umuman ularni qo'ldan qutulib bo'lmasdi. Ota beni qo'ldan ham hech narsa kelmasdi. Ish qilib hamma yon rasvosini chiqardingiz, bopladingiz. Yuring endi. Mumkinmi? Ha, keling. Nima gap? Hal qildingizmi? Otabek ishga kelmabdi. Kotibasi keyinroqqa surib turaylik dedi. Nimaga? Bilmadim. Surishtirib ko'rsam, xotini shifoxonaga tushib qopti. Tushunarli.
İş qilib, shartnomani imzolaganimizcha aynib qolmasa bo'ldi. Menimcha aynimasa kerak. Hozir ularga sarmoya kerak. Lekin men o'ylab chiqdim. Yaxshigina foyda ko'ramiz, xudo xolasa. Menga ularning umuman foydasi kerak emas. Lekin ishni o'z yo'liga qo'yish kerak-ku. Shartnoma bo'yicha shuncha pul tikyapmiz. Shunga yarasha foydani ham olishimiz kerak-ku. To'g'ri. Lekin oliy maqsadimiz pul emas. Otabeyni yo'q qilish. Uni kompaniyasini tek-tugi bilan qurtadigan reja kerak bizga. Qo'lingizdan keladimi? Nima qilishimiz mumkin buning uchun? Buni bilmadim. Lekin juda xavfli o'yin qilyapsiz. Bu ish o'zi beshafqat o'yin. Hech qachon do'stlik g'alaba qozonmaydi. Yoki sen yutasan, yoki raqibing. Sizga savol berdim. Xo'sh. Topsa bo'ladi. Lekin unga vaqt kerak. Ular bilan shartnoma tuzib olaylik. Qolganini keyin o'ylab ko'ramiz. Tushunarli. Opa, qachongacha shunday yashamoqchisiz? Menga nima qildi? Qo'ysangiz-chi, opa. Uyizdan muammo aramayapti axir. Hammasi boshqatdan boshlanyapti, qarang. Hattoki sizga qo'l ko'taryapti. Nima qilgan bo'lsa ham o'zimni aybim bor. Pochangni aybi emas bu. Men juda yaxshi yashayapman. Menda bor oila, turmush o'rtoq, qaynona, qaynota, uy joy. Bilsang agar, har qanaqa qiz orzu qiladi buni. Shuni bilib qo'y. Opa, juda yaxshisiz-da. Qani edi pochcham shuni qadriga yetganida? Yetadi. Yetadi. Faqat sen aralashma. Pochchangga umuman gapirma. Tushundingmi? Shundoq ham muammolari yetib turibdi. Senga gapiryapman, xo'p degan, va'da ber. Va'da ber, urushmayman deb. Xo'p, opa, va'da beraman. Nega tushunmayapsizlar? Otabek aka bugun ishga kelmaydilar. He? Nimaga ishga kelmaydi? Aldayapsiz siz. Nega aldayman, opa? Chunki u bizni kelganimizda qaytarib yuboring deb aytgan. Opa, men sizni hatto tanimayman. Taniman. Bugundan ish boshlayaptilar bizda. Xo'p. Bu kishini qanaqa ishga joylashtirish kerakligini sizga Otabek aytdimi? Aytdilar. Nima deb aytdi? Hali bu kishini qora ishga joylashtirgin deb Otabekni o'zi aytdimi sizga? Yo'q, Otabek aka shunchaki ularni hujjatlarini tekshirib, qo'lidan keladigan ishga qo'ydidilar. Nimaga bo'lmasa, o'zingizdan o'zingiz bu kishini qora ishga qo'ygansiz? Opa, hujjatlarning orasida faqatgina maktab attestati bor ekan. Oliy ma'lumoti yo'q ekan. Keyin o'rta maktabni bitirgan ekanlar. Hatto kollej diplomi ham yo'q. Ey, bizning davrimizda shu kollej bo'lganmikan? Hamma o'sha maktab attestati bilan ishlab yurgan-ku. Nima bo'lgan taqdirda ham maktab attestati bilan bularga ish bera olmaymiz. Hali Otabek kelsin, men siz bilan alohida gaplashaman. Xo'p, opa. Nima desiz deng. Faqat shovqin ko'tarmang. Hamma ishlayapti. Xo'p, tushundim sizni. Ha, ertagami? Uzr, lekin juda noqulay vaqt bo'ladi-da. Bizga to'g'ri kelmaydi. Yaxshisi, keyingi haftaga kela qolinglar. Shunda bemalol bo'lamiz. Oyi, kim bilan gaplashyapsiz? Kim bilan bo'lardi? Sovchilar bilan-da. Yana kelishadimi? Oyi, u bola bo'lmaydi deb aytdim-ku sizga. U bola emas. Bular boshqa sovchilar. Uf, tugamas ekan-da bu sovchilar, oyi. Namuncha keti uzilmay kelishaveradi. Nima? Sen
sovchi kelib turganiga xursand bo'lgin. Agar ular mana shu fe'lingni yuzdan birini bilib qolishsa bormi? Ko'chada senga kuchigiga ham so'rab kelmasdi. Oy. Oyi, bu nima deganingiz? To'g'risida asabimga tegasan, shuncha muammomiz yetmagandek sen ham injirlik qilasan. Qaysi biriga ko'nay, a? Ezozagami yoki uni qamoqda bo'zlab yotgan onasigami? Yoki ikki o'tda orasida qolgan akanga kuyaymi? Bu yoqda kelinayingda tobi yo'q. Yetmaganligi dadang bu yoqda shuncha muammo orttirib yotibdi. Nima qilay? Ayt, nima qilay? Qaysi biriga kuyay? Bo'ldi, oyi. O'zingizni bosing, asabiylashmang. Bo'lmasa asabimga tegma. Bor. Oldimda shoppayib turmasdan ovqat tayyorla. Kelinoyingga borish kerak. Xo'p. Eshitaman. Gaplasha olasizmi? Ha, gapiraver, nima gap? Nima bo'lardi? Hammasi rasvo bo'ldi. Nega? Nega rasvo bo'ladi? Men buni qovun tushirdi. Ha? G'irt quyon yuray ekan bu. Qanaqasiga quyon yuray? Men nima qildim? Ejim turing, gapirmay umuman. Nega qovun tushiradi? Nima bo'ldi deyapman senga? Nima bo'lardi? Men odam emasman. Otibey kim jo'natdi deb aytdi. Shunchaki kelgandim deb o'tiribdi. Qo'rqoq, quyon yurak. Ey, tuhmat qilmasangiz, menga bering telefonni, o'zim gaplashaman. Aka. Men atay qilganim yo'q. Men hammasini bajarayotgandim. Ular menga bolta bilan hujum qilishdi. Menga bolta tirashdi, tushunyapsizmi aka? Rostini aytayapman. Nima qilishim kerak edi aka? Aka, bizning kelishuvimizda bunaqa joyi yo'q edi. Ey, bu yoqqa bering telefonni. Bering. Qisqasi shu gap. Rejamiz barbod bo'ldi. Hammasi chippakka chiqdi. Bo'pti, xo'p. Janjal qilmanglar. Shaharga keldinglarmi? Ha, keldik. Bo'pti, gaplashamiz. Chingiz? Bocha, o'sha ofitsiant qizni deb opam urdingizmi? Qanaqa ofitsiant qiz? Men shu qizni aytayapman. Kumush aytdimi senga? Ular menga hech narsa deganlari yo'q. Uka jonim, Chingiz, bu savolga javobni uylanganingdan keyin olasan, xo'pmi? Men sizdan jiddiy so'rayapman. Men ham jiddiy gapirayapman. Bocha, keling, bir-birimizni xafa qilmasdan yaxshilikcha gaplashaylik. Nima bo'ladi bo'lmasa? Qani yomonlikchasini ko'raylik-chi? Ko'rsat, nima qilmoqchisan? Men xotinim bilan kelishib gaplashib olmagan mavzularimni hech kim bilan muhokama qilmayman. Sen kimsan o'zi? Senga aytishim kerak, kimsan? Menga qara, Chingiz. Ukajonim. Borginda o'yiningni o'yna. Meni ishimga aralashma qayta. Assalomu alaykum. Nima gap, Sattor? Tinchlikmi? Tinchlik. Xo'jayin, yangilik bor. Xo'sh. Yaxshimi, yomonmi? Bilmadim lekin. Bu nima deganing? Zaynabni joniga qasd qilishibdi. Kim qasd qiladi? Bilmadim. Bir ayol o'ldirmoqchi bo'lib tashlanibdi. U bechorani zo'rg'a joni omon qopdi. Tushunmadim. Ishqilib seni odamingga uni o'ldirishni buyurmaganmiding? Yo'q. Bizni odamimiz uni qutqarib qopdi. Bu nimasi? Nimalar bo'lyapti o'zi? Xo'jayin, qisqa qilib aytganda bir ayol Zaynabga hujum qildi. Xo'sh. Ruqiya uni oldidan chiqib qolib, qutqarib qopdi. Nega qutqaradi? Ha, o'lib ketgani yaxshi edi-ku. Menimcha, Ruqiya unga yaqin bo'lib olib,
tuzoq qo'yish payida bo'lsa kerak. Bo'lishi mumkin. Lekin savolimga javob bermading. Undan ko'ra, birato'la, Zaynabni yo'q bo'lgani yaxshi emasmi? Yaxshi edi, xo'jayin. Nega unda buyruq bermading? Xo'jayin, siz shu paytgacha menga hech kimni o'ldir deb buyruq bermagansiz. Pichoq borib suyakka taqalyapti, Sattor. Endi shunday buyruq beraman. Sen ham aytgan zahotim borib bajarasan. Tushundingmi? Xo'p, siz nima desangiz shu, xo'jayin. Qani kechi? Ke, o'tir. Ahvoling yaxshimi? İçim qizib yonib ketyapti. Har xil gaplar gapirishdi sen haqingda. Shoshmay tur senam. O'zimga kelvolay, boshim og'riyapti. Bo'yningga qara. Nega unaqa bo'ldi o'zi? Nafasi tashlanib qoldi. Voy! Nega tashlanadi? Janjal qildinglarmi? Bilmayman. O'zim ham bilmayman, tushunmay qoldim. Nega aynan shu payt yoningda bo'lmayman? Bu yer emas. Ataylab ortimdan poylab yurgan ekan. Bo'lishi mumkin. Nima dedi o'zi? Eyo, beyo, kelib tashlanib qoldi. Meni o'ldirmoqchi bo'ldi shekilli. Psix. Mayli-yu, lekin nafosatda sen bilan nima dardi bo'lishi mumkin, a? U bilan urushmaganmiz. Urushish u yoqda tursin. Bir-birimizni tanimaymizmi? Bilmadim. O'zi shu Ruqiyaga bekor qo'shilding-da, o'rtoq. U bilan o'rtoq bo'lmasliging kerak edi. Ruqiyaning nima aloqasi bor bunga? Qaytanga u kelib meni qutqarib qoldi. Nima? Seni Ruqiya qutqardimi? Nimani o'ylayapsan, Zaynab? Ahvoling yaxshimish qilib? Menimcha, sen to'g'ri aytibsan. Nafosatni men bilan dardi yo'q edi. Buni unga kimdir buyurgan. Bu aniq. Lekin kim bo'lishi mumkin? Qanaqasiga yollangan deyapsanmi? A kim unaqa qilishi mumkin? Ya'ni seni kim shunaqa qilib o'ldirish istaydi? Mushtari. O'limimni istaydiganlar ko'p. Nima men shu yerda qolamanmi? Albatta. Nega buncha e'tiborsizlik qilyapsiz bolangizga, tushunmayapman. Sizga turishim mumkin emas. Berayotgan savolingizni qarang. Bugun hech qayerga ketmaysiz. O'zi umuman olganda 3-4 kun davolanib shu yerda qolishingiz kerak. Ketishingizni umuman iloji yo'q. Tushundim. Doktor, faqat iltimos. Bolamni asrab qolaylik. Biz ham shunga harakat qilyapmiz. Lekin siz ham bizga yordam berishingiz kerak. O'zingizni imkon darajasida ehtiyot qilishingiz kerak. Buni hazil joyi yo'q. Bu juda ham og'ir vaziyat. Men sarosar toshgan bir yon armonlarga uchoq bo'ldi bolam deb marg'ilon bir yon hasratim bir quchoq bo'ldi didorini ko'rsam yetar tashlab barcha yumushimni taqdir menga bir zum qaytaray kumushimni kumushimni yetolmayman yo'l yo'qoldi ma'nosi yo'q har ishim taqdir mendan yulib oldi ya kumushimni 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 kumushimni